Yo'q, salom bolalar. Bu bizning mana bu 73 ta go'zal portallar ikkinchi qismi. Biz hozir drakon otamiz. Va biz drakonni yanchib. Qochib men urganmanmi? Qochib ketdi, mendan qo'rqadi. Aka, ur! Yo, WhatsApp qani? Aka, urdim, qo'yib. Bu qanday jang bo'ldi? Menga tasavvur qilib bering. Xo'sh, bugun biz birinchi portalda sakraymiz. Undan oldin esa biz uxlab olamiz. Ha, uxlab olamiz. Bu yerda nima edi? Mana o'sha ablah drakonlardan biri. Eshik. Urdim, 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 urdim. Enderman, qalaysan? Qalaysan, aka? Endermanni ham o'ldira oladimi? Вот degan. Bemalol. Ayapman. Va men esa hozir ovqat bo'ladi. O, bu nima? Mening qanotlarim bor. Oyi. Menda ovqatlar bor edi. Qayerda turman? Yeb olamiz. Yaxshi. Sakrab, biz birinchi safarga yo'l olamiz. Safar esa tepada. Biz o'sha tepalikka boramiz. Aniq do'stlar, bu nihoyat o'sha kun keldi. Birinchi biz mana shunday portalga kiramiz. Ne oldu? Ship? Birinchi deganimiz ekan. Xo'p, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Birinchi portal bu. Bizning oldimizda 72 ta portal bor va biz vaqt cho'zmaymiz. Ketdik. Ha, tepaga chiqish juda ham qiyin ekan. Voy, sandiq. Bu o'sha juda ham. Kerak. Xo'sh, bunday qilamiz tezkor. Ya, mana bu yerda ona bor ekan. Bu ana tezkor tushishning ideal usuli. Nima bolalar? Shuncha balandlikdan ham men o'ylayman. Bu yerda qandaydir drakon bor edi. Bilmasa bizga portal. Zaharli ekan-da. Ko'rmaymiz. Sizlarga buni aylantirish niyatim yo'q. Bu mana to'rt bor ekan, yeb olamiz. Xo'sh, yaxshi, bu yerda ko'p aylanmaymiz. Hali ham ochga vaqtimiz yo'q. To'g'rimi bolalar? Albatta, to'g'ri. Xo'sh, bizning portalimiz. Qani bu yerdagi drakonlar yo'qmi? Mayli. Ikkinchisini ham bosib o'tdik. Bu katta bo'ldi. Yana katta. Xo'sh, bu uchinchi portal. Katta. Men sizlarni bu yerda aylantiraman, do'stlar. Yaxshi, tepada ajoyib ko'rinar ekan, ammo sizni ichiga ko'rsatmayman. Muzlikda o'ynamayman, uyga kirib o'yna. Ochdik va bu yerdan supurdik. Bitta sandiq bizga yetarli. Bizning oldimizda hali juda ham ko'p portallar bor. Xayr, aqlli portal. Oppa. O'jali asal. Endi qaroqchi. Ko'ryapsiz do'stlar. Men birinchi qaroqchiman yo. Mana bu sandiqni olmayman. 42 bo'lgan bunaqa narsalarim. Xo'sh, men eshigim yo'q. Shuncha usullarni bilib oldim. Yo'q, Yaxshi. Uchish qobiliyati. Uchish effekti ham bor. O'sha menda ancha muncha. Mening safdoshlarim. Biz dunyoni qo'lga olamiz. Vola! Singlamay qo'ydi. Oppa. Hattoki bunaqa joylarni ham men bemalol kesib o'tyapman. Vola, biz o'zimizning yo'q ekan. O'zimizning portalimizga borib nima menga xalaqit beryapti? Voy, nima uchun men tepa chiqa olmayapman boshqa? Voy. Xo'sh, men bor kuchim bilan. Ha, men o'tirib olgan ekanman. Voy, nima? Ha, yaxshi. Va biz qaroqchilar emas, Xitoy. Men tushunishimcha Xitoyning o'tamiz. Example. Xo'sh, uyni ko'rsataman men sizlarga. Voy, bu yerda Ninja Temple. Mana Ninja Temple ekan. Temple Temple. So'yib, ammo bu yerda ko'p turolmayapti. Xo'sh, pandalarga ozgina ovqat berib, o'tkazaman. Panda uka qansan? Men senga sovg'am. Yeysanmi? Uka? Yeysan, jigar uka yeysan? Yeyish. Bu. Yo'q, pandalar. Yo'q, onasini. O'zimga ham qolsin. O ajoyib pandalar ekan. Ularga ham nonushtasiz qoldirmang. Ularga ham nonushta oldi. Olinglar. Ammo men bu yerda aytganimdek ko'p tura olmayman. Men duduqlanib qoldim. Yo'q, uni $200 uka. $200 bo'ladi. Sandiqni ochamiz. Chiqamiz. Do'stlar, yetib qoladi qancha? 18 bo'ladi. 18, 9, 9 ketadi. Biz uyda. Biz bugun oltita portlovchi bo'pti. Yaxshi, do'stlar, anchayini ham o'sish bor. Qalaysan, aka? Xo'sh. Men nima qilishimni bilmayapman. Bir o'zim zerikib ketdim. Yaxshi. Agar bu video menga 5 ta obunachini olib kelsa, men keyingi videoga do'stlar bilan o'ynayman. Ammo buni drakonni o'ldirgach, tezlik boshlanadi tezlik effekti bilan. Xo'sh, qilichdami? Sekin qoldi. Quv orqasidan. Drakonni quv, menda uchish effekti bor axir. Drakondan ammo sekinman men. Shuni eslatib o'tsam. Mana u juda ham tez. Ayniqsa uchayotganda tepalik. Xo'sh, u qochib ketdi. Men so'nggi furiyani topsam, uni chaqqon etaman. Va shu joyda stop. Shu joyda o'yin tugaydi. Chunki men uxlab olishim kerak. Rostdan bu o'yin tugaydi shu joyda. Keyingi qismlarda ko'rishguncha, do'stlar. Keyingi videoda men men o'ynayman. Bo'ldi. 70 ta bo'ldi. Keyingi videom. Yaxshi, do'stlar. Ko'rishguncha. Bo'pti, do'stlar.